2025-yilda Penalomboz narxlari qanaqa bo'lyapti degan obunachilarimiz uchun xudo xolasa bugun Namangan viloyatiga yetib kelganmiz. Ko'rib turgan joylaringiz 80 kvadrat metr ekan. Narxlari necha puldan bo'lyapti, necha santimetrliklarni necha puldan qo'yib berishyapti degan obunachilarimiz uchun xudo xolasa Namangan viloyatiga yetib kelganmiz. Sizlar uchun narxlar tanishtirib o'tamiz. To'liq ma'lumotni usta akamizdan olib o'tamiz. Usta akamiz mehnatlariga ham bitta layk bosib qo'ysalaring bo'lar. Assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlar bo'lyaptimi aka? Rahmat. Xush kelibsiz. 80 kvadrat metrdan xuddi shunaqa bu joyimiz. Aha, birinchi bo'lib aka, qanaqa tayyorlanishlarni bitta ko'rsatib o'tsa yo'q demasiz aka, siri yo'q bu narsani. Yo'q, siri yo'q. Siri yo'q, bemalol ko'rsatib o'taveramiz. Xo'p, birinchi aka, qanaqa boshlanadi? Birinchi suv solinib oladi. Aha, uzun bochkasiga. 60 litr. Keyin 1 kilo, 1,5 kilo. Endi biz mana shuni o'lcham qilib olganmiz. Bunda sement tashlanadi bitta. Ha, shu suvga Shu 1,5 kilo. 1 kilo, 1,5 kilo. Kichkina paqirchada ketar Kichkina ekanda. paqirchada ketadi. Keyin 35 kilolik, 35 kilo qopdagi gipsimizni solamiz bunga. Gips. Mehnatlariga ham layk bosib qo'ysalaringiz bo'ladi. 60 litr suvga shunda qancha ketyapti aka gips? 60 litr suvga 35 kilolik qopdagi bir qop Bir ketadi. qop ketaverar Bir qop ekanda. ketadi. Ha. Xo'p, 1,5 kilo sement bo'lyapti, bir qop gips bo'lyapti. Endi mikserda aralashtiradi, shunaqami? Shunaqa. Bo'ldi. Mikserlarda aralashtiryapti o'zlari. Bugun qo'yishgan joylari ekan, ertalabdan beri boshlashgan, kungacha kelishdi, oftob bag'riga xudo xohlasa bugun tugatib ketamiz deyishyapti. Xo'p, endi bunisi nimasi aka? Endi o'zini maxsus penasi bo'ladi, bu qo'shiladi. Qo'shiladi. Keyin rastvorimiz tayyor bo'ladi aka. Buni qo'yamiz. Shu. O'zini penasini O'zini sotib olasizlar maxsus yoki buni penasi, ham ha. tayyorlaysizmi o'zingiz? Buni vazifasi asosan shu rastvorda shu qattiqligini, sifatini oshirishga, keyin yengil bo'lishiga, sichqon kalamushlar oralamasligiga sabab Tomga ham bo'ladi. нагрузка tushmaydi. Ha. To'siqlarga нагрузка tushmaydi, sichqon kalamush oralamaydi. Shunga asosan asos. Buni ham qanchadir qo'shish narsasi bormi yoki Yo, endi biz miqdori? ko'z chamasi Ko'z o'rganib olganmiz, ketgan, ha, ha, o'zi. o'rganib ketgan o'zi. Zo'r. Tez tayyor bo'lar ekan, lekin. Ha, shu. Endi biz haligi ko'p vaqt yetmasligi uchun suvni oldin qo'shib oldik, Tayyorlab qo'ydik. Tayyorlab qo'ydik. Bo'ladi. Mana shu mikserda aralashtirilар ekan. Tayyormi endi aka shu bilan? Ha, tayyor bo'ldi bu. Suyuq Endi buni holatda quyib olamiz. Endi hozir bir xilgila buni tagi bilan tepasini ko'p aralashtirmaydi. Shuni hisobiga bir tomoni bo'sh, bir tomoni qattiq bo'lib qoladi. Ha, har xil o'ynab Har xil qoladi. o'ynab qoladi. Pastdagi suvga ko'piga aralashish kerak to'liq. Polностью O'shaning uchun aralashib chiqsa zo'r bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Ko'pigina o'shaning uchun ichiga kirgizib yubordik hozir. Tayyor hozir. Endi quyib olsak. Bo'ldi. Betlarga endi oddiy materiallar solib aka, to'g'rimi? Ha, material Farqi u yo'q, ha? ashu summani ichida hammasi. Ha, summani ichida bo'ladi. Hamma Bo'ldi, hozir narxlarni ham aytib mahsulotlari. o'tamiz. Hozir betga qo'yasizlarmi aka? Qo'yamiz mana shu yerga Bo'ldi. hozir. Men bo'lsam bu tarafga o'tib olaman. Yo'q. Chapga, o'ngga. Qo'yavering. O'zi bog'lanadi. O'zi sekin joyiga borar ekanda. Ha, sekin ana shu past joylariga o'zi topib borib oladi. Ha, burchaklariga ham ketdi ana. Zo'r. Quyilish jarayonlari shunaqa. Aha. Hozir battaga aka necha santimetrli bo'lyapti? 7 santimetr bo'lyapti. 7 santimetr. 45 ming so'mdan bosib beryapmiz. 45 ming so'mdan. Necha santimetrlilar bor aka yana bitta? 5 santimetrlilari bor. Endi u asosan ana shu molxonani tomlariga ishlaydi yoki bo'lmasam haligi eski oldin loy bosilgan, yorilib ketgan joylarga Ha, 5 eski santimetr joylarga. bo'ladi. Kifoya Hozir qiladi. 7 santimetr 45 ming so'mdan bosib beramiz uni. U asosan shu ходовой, ko'pchilik 90-95% odam ana shu 7 santimetrlik bostiryapti hozirda. 7 santimetrlik ham Ha. zo'r bo'lib qolgan, ham puli ham Ha, yaxshi. puli ham o'rtacha. Sifati yaxshi. Hozir aka, loylombozdan nima afzallik taraflari bor aka, buni uylarga qildiradigan bo'lishsa? Loylombozdan afzallik tarafi birinchi o'rinda to'sinlarga нагрузка kelmaydi. Keyin uyni egalarini ham ortiqcha haligi ovoragarchilik Ovoragarchilik bo'lmaydi. bo'lmaydi. Chunki hamma mahsulotlar ana shuni ichida bo'ladi. Biz o'zimiz olib borib, o'zimiz xizmat ko'rsatamiz. Hozir loylombaz qilaman desam, aytga kran chaqirib, turpoqni ko'ylatib, somon olib kel, hashar qil. Shunaqa bo'lib baribir o'sha pul ketib qoladi. O'sha pul barcha ketadi. bir xil. Lekin buni qildirsa yaxshi tushadi, xudo xohlasa. Yaxshi tushadi. Sifat tarafdan ham keyin bu ana shu утеплить vazifasini bajaradi. Утеплить ham, Ha. Yozda salqin bo'ladi, Qishda qishda issiq bo'ladi. Issiq bo'ladi. Issiq bo'ladi. Zo'r, xudo xohlasa. 5 santimetrlik narxini nechi pul dedingiz aka? 5 santimetri 35 ming so'm, 35 7 ming santimetri 45 ming so'm, 10 santimetri 60 ming so'mdan butun vodiy bo'ylab hozircha. Endi agar объем kattaroq bo'lsa, Toshkent va voha hududlariga ham xizmat ko'rsatamiz. Ha. Obyekt katta bo'lishi Obyektga kerak. qarab, ha. Bu hozir aytayotgan narxlaringiz vodiy ichi полный ishlayveradi. Bir Ha, xili qayerdan vodiy. bo'lishidan qat'iy nazar. Xuddi shunday. Xuddi shunaqa. Endi kattaroq kvadrat bo'ladigan bo'lsa, misol joyi katta joy bo'lsa, misol voha hududlarida ham, Toshkent hududlarida ham xizmat ko'rsataveramiz. Ash narxda bo'ladi u yerda ham. Ha, bir xil bo'ladi. Bir xil bo'ladi, unaqa разница si bo'lmaydi. Kvadrat katta bo'lsa, ularga ham foyda, sizga ham foyda bo'ladi, xudo xohlasa. Xuddi shunday. Narsalar ko'rib o'tdilar, qanaqa tayyorlanishlarini, xudo xohlasa 7 santimetrlik qilib berishyapti. Keyin ertalab boshlagansizlar aka buni. Ha, ertalab boshlaganmiz, hozir boshlagan, xudo tugatamiz, xohlasa. xudo xohlasa. Tugatilyapti. Soat o'zi 5 mi bo'lib qoldi soat. Zo'r, xudo xohlasa. Aka, sizga aloqaga chiqishadi obunachilarimiz, chiroyli qilib qilib berishadi. Bemalol. Oyatullo uzdan oldingiz ishni unutmanglar, xudo xohlasa chiroyli qilib qilib berishadi. Akalar, ishlarni davom ettirsalaring bo'laveradi. Rahmat aka sizlarga ham. Xo'p, bo'pti. Sog' bo'linglar.